Bor, sevishmaysanmi? Puli ko'pmi? Ko'p. Aka, o'ting, ikkita kit urib bering. K5 o't. Ikkita kit. Мужик cha gap, Ofat sevishadi. Arzon bo'lib ketdi Sevgi. Ikkita kitdan keyin 15 kaligim bor. 15 kalikdan keyin she'r bor. She'rdan keyin Ofat. TikTok bor. Ofat. Eshityapsanmi? Hmm. Mana sen Red Bullda kreditga nima qilyapsan? Seni ham Sevgingni kreditga qilsa bo'lmaydimi? Yo'q, kreditga pul olsin-da, moneta olsin. Как раз Amerikada ko'proq kredit beradi. Oxin aka, rahmat. To'rtta. Birga nol. Qarang, kitdan devosiz-u, arzon ekan devosiz. Galereyamda eng kichkina kitim qolgan, 15 kaligim qolgan. U she'r bor. Men sekin-sekin ko'taraman-da, birdaniga katta aytib yuborsam, lop etib ketib qolmasin deyapman-da. Sekin-sekin, erkalab, erkalab, aldab, aldab. Birinchi boshini, keyin ha, bo'ldi, tushundim. Layk o'rtoqlar. Asta, asta. K5 o'tsangiz o'ting endi. Prince! K5 o'tsangiz.